bu nemislarni bir ovqatidan bahramand etayotganida bir joyga kirdik. Shunga bir havas ketdi. Bu marinka. Bu marinka butuni. Kim bu? Ha? Butuni ekan sizga. Nima ekan? Butuni balig'ida. Alam qilsin. Alishtiramiz yarim-yarim. Yaxshi. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ana tug'ilgan kun, ana tug'ilgan kun. Mayli. Nimalar ham bor ekan. Ay. Allah qo'lingni. Qo'rqinchli. Voy, qo'rqdim. Pastga qarasam. Menimcha bu Frankfurtda o'ziga ko'ringan joylardan biri. Oho, turistlar yig'ilib ketgan. Tomosha qilishga arzigulik joylar. Mana bu turist Mahmudova Flora, Obloqo'lovna. Mana shu. Mahoratni qarang, mahoratni. Mana shu qumni to'plab, ziyoti narsalarni olib tashlab, shu yerga nima pichog'i bilan mana bunaqa manzara yasadi. Qoplon kichik balasi. Qoplonni kuchukni ish qilib, mana shu qum bu. Mana qum. Mana qum. Salim yasattiraymi? Mayli. Mana yasolmasa kerak. Ha? Mana yasolmasa kerak. Ketdik. Frankfurt. Eshitdim. Nimasini eshitdim? Shu yerda aeroport bor. Bizda odamlarimiz Amerikaga yashaydigan og'aynilarimiz gohida aytishardi-yu, через Frankfurt ketyapman Amerikaga. Через Frankfurt keldim. Shu so'z qulog'imga qolgan. Frankfurt. Allohga behisob shukr, shu joylarni ko'rish nasib etdi. Mana bu yer daryosi. Biz tomosha qilib kelyapmiz Flora bilan. Juda ajoyib bir tarixiy obidalari ham bor ekan bularni. Mana bu qanaqadir ko'prikka hozir chiqaman deb turibman. Flora. Da, chiroyli. Ajoyib. Bu ham bir Frankfurtning ayrim joylaridan biri. Menimcha mana bu konsert, teatr. Bu yerga mana afishalar bor, simfonik orkestr va boshqa san'atkorlar kelib konsert qo'yadi. Yaxshi manzaralar. Nega Flora xonam bor-ku?